Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Shvetsiya va Shvetsariya davlatlarida Gulnora Karimovaga tegishli pullar va qimmatbaho narsalar ushlab qolinganligi va bu masalada jinoiy ish ochilganligiga bag'ishlab bir video suhbat qilishimni so'rab juda ko'p xatlar oldim. Shuning uchun bugungi suhbatimiz mana shu mavzuga bag'ishlanadi. Ya'ni G'arb davlatlarida ochilgan Gulnora Karimovaning ishiga. Lekin men siyosiy muxolifat rahbarlaridan biri bo'lganim uchun Gulnora Karimovaning kirdikorlarini fosh etish bilan shug'ullanmayman. Men Gulnora Karimova ishi misolida vatanimiz O'zbekistonda mavjud bo'lgan o'g'irlik va poraxo'rlik tizimi, sistemasi haqida gapiraman. Gulnora Karimovaning ishi bizni, ya'ni O'zbekistonni va o'zbeklarni juda keng miqyosdagi korrupsiya botqog'iga botib qolganimizni butun dunyoga ko'rsatdi. Bu haqida O'zbekiston ichida gapirilmaydi, lekin baribir butun dunyo O'zbekistonni korrupsiya, ya'ni davlat xodimlarini poraxo'rligi va o'g'irligi bo'yicha eng birinchi qatorda ekanligimizni bilishadi. Endi Gulnora Karimovaning ishini qisqacha tafsilotlari haqida biroz gapiring. Men bu ishni barcha mayda chudalariga chuqurlashmayman. Har bir o'zbek tushunishi uchun sodda qilib aytib beraman. Demak, Shvetsiyaning mashhur Telia Sonera nomli uyali telefon tarmoqlarida xizmat ko'rsatish kompaniyasi O'zbekiston aholisiga o'z xizmatlarini ko'rsatish uchun davlatimiz uyali telefonlar xizmati bozoriga kirib kelmoqchi bo'lgan. Va buning uchun 2007-yili Coscom kompaniyasining aksiyalarini sotib olgan va 2008-yildan boshlab Coscom kompaniyasining nomini Ucell nomiga o'zgartirib faoliyatini boshlagan. Lekin hozir aniqlangan va isbotlangan ma'lumotlarga qaraganda shvetsiyalik investorlar, e'tibor bering, investorlar. Prezidentimiz har majlisda bizga chet ellik investorlar kerak deb gapiradi. Ya'ni chet eldan o'z puli bilan kelib, vatanimizda o'z biznesini yuritadigan odamlar va firmalar kerak deb gapiradi. Demak, shu shvedlarni Telia Sonera kompaniyasi O'zbekiston uyali telefonlar bozoriga kirish xohishini bildiribdi. Biz ularni xursand bo'lib kutib oldikmi? Yo'q. Aksincha, ulardan 400 million dollarga yaqin miqdorda pora talab qilingan. Hozirda Shvetsiyada olib borilgan tergov natijasida aniqlandiki, bu pullar bir necha odam orqali Gulnora Karimovani turli xil bank hisoblariga to'langan, o'tkazilgan. Bu bank hisoblarini uning eng yaqin odamlari, yordamchilari orqali rasmiylashtirilgan. Bu pullarning asosiy qismi Shvetsariyadagi banklarga qo'yilgan va ozroq 50 million dollar xolos qismi Shvetsiya bankida bo'lgan. Bulardan tashqari, Ucell kompaniyasining egalari, ya'ni Shvetsiyaning Telia Sonera kompaniyasi Gulnora Karimovani Fond Forum tashkilotiga har 3 oyda bir marotaba 3 million dollardan xayriya pulini berib turish haqida shartnoma tuzilgan va ular shu shartnomani bajarganlar. Mana bor gap shu. Bu gap O'zbekistonli bironta odamni hayron qoldiradimi? Albatta yo'q. Chunki O'zbekistonda hamma biladi. Bunga o'xshagan oldi-berdilar oddiy hol. Lekin shvedlar uchun bu oddiy hol emas. Va ular 400 million dollar pora haqida eshitgandan keyin juda katta shov-shuv ko'tarishdi. Bu Gulnora Karimovaga berilgan pora haqida hamma gazetalar yozdi. Televideniyada juda ko'p eshittirishlar bo'ldi
va oxir oqibat bu masalada jinoiy ish qo'zg'atildi va Telia Sonera kompaniyasini boshlig'i sharmandalarcha ishdan haydashdi. Albatta haydashgani hozircha, chunki jinoiy ish davomida uni hibsga olib qamashlari ham mumkin. Shu masalada men bir shved jurnalistidan bu ishda sen uchun eng asosiysi nima deb so'radi. Men uchun bu ishda eng asosiysi bizni millatimiz nomiga dog' tushdi. Biz poraxo'r va nopok xalq bo'lib qolishimiz mumkin. Agar biz bu para bergan odamlarni sharmandasini chiqarib, jazosini bermasak, bizni millatimiz butun dunyoni ko'zi oldida juda noqulay ahvolda qoladi, deb javob berdi. Qarang, bular qanchalik millatini obro'yi uchun jon kuydirishadi. Yana bir qiziq voqea. Bir hafta avval Shvetsiya qirolining qizi Magdalena o'z shaxsiy mashinasida ketayotib yo'l harakat qoidasini buzgan. Bu shved malikasini jinoyati haqida xabar o'sha soatda ichida butun shved gazeta, radio va televideniye orqali tarqagan va gapirilishi boshlagan. Va oxir-oqibat qonun buzgani uchun shved qirolining qizi $120 jarima to'ladi. Shvedlar uchun hamma qonun oldida teng va bu masalada boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Bizda esa davlatimiz prezidentining qizi $400 million pora oldi va bu bilan hech kimning ishi yo'q O'zbekistonning ichida demoqchiman. Endi bir narsaga e'tibor beringlar. Shvedlar o'zini toza, pokiza, halol mehnat qiladigan millat bo'lishiga katta e'tibor berishadi. Va millatini himoya qilib, o'zlaridan chiqqan poraxo'rlarni qoralashadi. O'zidan chiqqan poraxo'r haqida yozib, uni sharmandasini chiqarishadi va bu poraxo'rni jazolashadi. Ularning maqsadi davlati va millatini obro'yini saqlab qolish. Biz o'zbeklarchi, biz toza halol, pokiza millat deb nom olishga haqqimiz yo'qmi? Bizga vatanimiz O'zbekistonni obro'yi kerak emasmi? Agar bugungi vatanimiz rahbarlarining maqsadi millatimiz va davlatimiz obro'yini saqlab qolish bo'lsa, nega bizda $400 million pora olinganligi masalasida tergov o'tkazilmaydi? Nega biz o'zimizdan chiqqan poraxo'rlarni jazolamaymiz? Afsuski, biz hozirgi kunda o'zimizni oqlay olmaymiz. Chunki hozir O'zbekistonda yaratilgan sistema, tizim poraxo'rlik va o'g'irlikka asoslangan. Pora jamiyatimizning barcha joylariga kirib ketgan. Bog'cha, maktablardan boshlab to ministrlargacha va hatto prezident oilasi darajasigacha. Bilasizlarmi bunga nima sabab? Bunga sabab pora berish va olish hozirgi O'zbekistonda oddiy bir hol. Va bunday qilishdan hech kim uyalmaydi. Hozirgi rahbarlar yaratgan qoida shunaqa. Pora bermasang yashay olmaysan. Bu kasallikning asosiy sababi hukumat bunga qarshi kurashmaydi. Aksincha, jamiyatimizdagi poraxo'rlik kasalligi haqida gapirganlarni yoki yozganlarni qamashadi yoki vatandan quvib chiqarishadi. Men muxolif bo'lgan Birlik partiyasining rahbarlaridanman. Agarda Birlik O'zbekistonda erkin faoliyat olib borganda bunday ishlar bo'lmas edi. Chunki biz bu poraxo'rlik, bu o'g'irlik va boshqa kamchiliklar haqida ochiq gapirar edik va hukumatdagi nopok, poraxo'r odamlarni fosh etib mansablaridan haydatar edik. Va shu bilan vatanimizni to'g'ri yo'ldan ketishga yordam berar edik. E'tibor berib ko'ringlar.
müstakilligimizni boshlanish yillarida bizni birlik partiyamiz barcha kamchiliklarni o'z gazetasida yozib borar edi va hukumat bu yozganlarimizni hisobga olib o'z ishidagi kamchiliklarni tezda to'g'rilar edi. Birlikni viloyat va tumanlardagi bo'limlari ham xuddi shunday qilishardi va mahalliy hokimiyatlar ham bizni yozishimizdan va gapirishimizdan qo'rqib o'z ishlaridagi xatolarni doimo vaqtida to'g'rilab ish olib borishardi. Lekin har xil bahonalar bilan birlikni taqiqlashdi va natijada hech qanday tanqid va nazoratsiz qolgan rahbariyat poraxo'rlik va o'g'irlikni rivojlantirib yuborishdi va hozirda bu ishlar bo'yicha O'zbekiston dunyoda birinchi o'ringa chiqdi. Bir narsani hammamiz tushunishimiz kerak. Agar biz vatanimiz O'zbekistonni rivojlangan, dunyoda tanilgan, hurmatli davlatlar qatoriga kirishini xohlasak, unda biz davlatimiz rahbariyatiga toza, halol o'zbek rahbarlari kelishi uchun harakat qilishimiz kerak. Buning uchun haqiqiy saylovlar bo'lishi kerak. Xalq tanigan halol insonlar saylanib, ular rahbarlik qilishi kerak. Mahalliy hokimlarni ham xalq o'zi saylash kerak. Chunki xalq halol odamlarni yaxshi biladi va ularni o'zi saylasa adolatli rahbariyat bo'ladi. Lekin saylovlarni o'zi yetarli emas. Yangi saylangan rahbarlar yana qing'ir yo'llarga kirib ketmasligi uchun mustaqil gazeta va televideniye bo'lishi kerak. Ular vatanimiz siyosatchilarini har qadamini tanqidiy ko'z bilan nazorat qilishlari kerak va xatolari haqida yozishlari kerak. Buning uchun vatanimizda erkin faoliyat ko'rsatadigan siyosiy muxolifat bo'lishi kerak va bu muxolifat hukumatni faoliyatiga tanqidiy yondashib ish olib borishi kerak. Shundagina vatanimizda haqiqiy o'zgarishlar bo'ladi. Aks holda hozirgi O'zbekiston rahbariyati xalqimizni poraxo'rlik va o'g'irlik yo'lidan olib borib, vatanimizni kelajagi yo'q, boshi berk ko'chaga kiritib qo'yishadi. Men hukumat va davlatimiz rahbarlariga murojaat qilaman. Meni bu gaplarim uchun jazolash yoki yo'q qilishni o'ylamanglar. Bu bilan hech narsa o'zgarmaydi. Meni taklifim hozirgi vaziyatdan chiqish uchun birgalikda yo'l qidiraylik. Biz muxolifatsiz, birliksiz O'zbekistonda haqiqiy o'zgarishlar qila olmaysizlar. Shuning uchun bizga ham quloq solinglar. O'zbekiston barchamizniki va biz ham vatanimiz kelajagi haqida fikr bildirishga haqqimiz bor. Endi 400 million dollar olgan vatanimiz prezidentining qizi Gulnora Karimova masalasida esa meni fikrim aniq. O'zbekiston prokuraturasi bu faktlar bo'yicha jinoiy ish ochishlari kerak va Shvetsiya, Shvetsariya davlatlari tergovchilar bilan birgalikda, hamkorlikda qo'shma tergov guruhini tuzib, ish olib borib, bu ishni oxirigacha yetkazishlari kerak va barcha aybdorlarni jazolashi kerak. Bu odam suvchini qizi bo'ladimi? Yoki prezidentni qizi bo'ladimi, ahamiyati yo'q. Qonun oldida hamma barobar. Shunaqa gaplar. Xulosa qilish sizlarda. Xayr, men Po'lat Oxunman. Birlik demokratik partiyasini rahbarlaridanman. Vatanim O'zbekiston demokratik va mintaqamizda har tomonlama yaxshi rivojlangan peshqadam davlat bo'lishi uchun ish olib boraman. E'tiboringiz uchun rahmat.